Hozir haligi nimasi bo'ladi? Lotareyaga o'xshagan narsa o'ynashyapti-da. Haligi blogerlarga telefon raqamingizni jo'natasiz, bilet sotib olish uchun 1000 rubldanmi hisob raqamiga pul tushirasiz. Keyin u sizni telefon raqamingizni yozib qo'yadi varaqchaga. Keyin lotareyaga o'xshab haligi o'zini nimasida aylantirib turib, xullas qaysidir raqam chiqsa orasidan o'shanga yutuq chiqdi deb haligi moshina berishyapti. Shunga o'xshagan narsa qilishyapti. Ko'pchilik aytyapti bu qimor deyapti, chunki ko'pchilikni puli tikilyapti, hammani pulini masalan bitta mashina beryapti, bitta odam yutyapti, qolganlar yutqizyapti deyapti. Shu ma'noda hozir juda ko'pchilik so'rayotgan narsani bu qimormi yo bo'lmasam qissa bo'ladimi bo'lmaydimi degan ma'noda so'rayotgan. Tushunarli. Endi bu lotereya to'g'risida aytyapsiz. Lotereya o'zi haqiqatda lotereya qanday, nima bo'ladi lotereya o'zi? Nimalar lotereya deyiladi? Katta bir jamoat o'rtaga pul tashlaydi va uni aylantirganda ko'pchilikning yutqizgani evaziga ozchilik foyda ko'radi, yutadi. Lotereya shu. Bu mutlaqo harom. Mutlaqo harom. Shariat buni qaytargan. Bunga o'xshagan narsa bilan ya'ni pul topishlikka urinish, bunga pul tikish, qimorga pul tikish hisoblanadi. Qimorni har qanday turi lotereya ham bunga kiradi, shashqalam bunga kiradi, oshiq otish ham shunga kiradi. Masalan bizda oddiy bo'lib qolgan. Ikkita futbol komanda o'ynayotgan bo'lsa, yutqizgan taraf dorlari osh qilib beradi. Qimor bu harom. Oshdi. Harom. Hazil-hazil ulpatchilik ichida ketadigan gap, lekin joiz emas bu. Joiz emas. Endi lotereya ham shu joiz emas ishlardan. Maysir Qur'oni Karimda mas qiluvchi ichimlik, butparastlik, folbinlik bilan yonma-yon zikr qilingan. Butparastlik, butga sig'inish bor-ku, o'zi haykalni yasab olib, haykalga sig'inish. Bir xil shu qimorvozlik bilan. Lotereyachilar ham joiz emas, kim halol desa kofir bo'ladi. Bu joiz emas, o'ynagan odam gunohkor bo'ladi. Shuning uchun bunaqa narsalardan